İki kişi cancallaşayotganining ustiga kelib qoldim. Ulardan biri shunday deydi: Jahlimni chiqarma. Men seni duoibad qilib yuborsam, qarg'ishim ijobat bo'ladi. Bilaman, o'zingga yomon bo'ladi. Ochig'ini aytsam, savolni qanday berishni ham bilmayman. Shu vaziyat haqida shayx janoblari qanday fikrdalar? Avvalo, ikki musulmon odamning bir-birlari bilan janjallashishlari mutlaqo mumkin emas narsa. Mo'min musulmon inson ilojini boricha o'z birodarlari, barcha kishilar bilan janjal qilmaslikka harakat qilishi lozim. Janjaldan hech kim, demak, foyda topmaydi. Endi duoibad qilish, qarg'ash ma'nolarini kesak, bu ham yaxshi ish emas. Birovni duoibad qilishdan ko'ra inson o'ziga yaxshilikni so'rasa yaxshi bo'ladi. Birovni qarg'ashni o'rniga inson o'ziga yaxshilikni so'rasa yaxshi bo'ladi. Xo'p, hech kim o'zining duoibadini yoki qarg'ishini qabul bo'lib duo qilingan odamga ofat yetishini oldindan bilmaydi. Mumkin emas narsa. Ulug'larimiz, buyuklarimizni siyratlariga qarasak, ular ilojini boricha janjalkashlikdan o'zlarini chetga olganlar va o'zlariga beodoblik qilgan, o'zlari bilan janjallashgan kishilarni qarg'ash o'rniga ularga tavfiq so'rab, iymon e'tiqod so'rab, odob axloq so'rab, duo qilishga o'tganlari bor. Mana shu ma'nolarni, demak, siz bilan biz yaxshi bir odob sifatida eslab qolmog'imiz lozim va lobud bo'ladi. Payg'ambarimiz alayhissalotu vassalomning siyratlariga qarasak, sahobalarning hayotlariga qarasak, ulug' mujtahidlar, olimlar, fozillar, boshqa kishilarni muomalalariga qarasak, doim o'ziga, demak, beodoblik qilganlarga nisbatan ham yaxshilik qilib, ularga ham o'zlariga ham Allohdan afv mag'firat so'rab duolar qilib yurishgan. Shuning uchun bunaqa gaplarni, demak, aytish yoki o'sha aytilganga amal qilib ba'zi bir kishilarni haqqiga duoibad qilish, qarg'ish yuborish ma'nolaridan chetda bo'lish kerak.